Bugün çok önce maruza getirgen muazzana hakkında yapışağımız. Şimdi mikrofonu yana kol yaptı. Bugün dersimiz getirgen muazzana. Ya ki sistemalarda biz aralaşmalarda da utkanımızda isilerde bulsa organik kimyada aralaşmalar mavlusu da sistemalarda demek iltimas mikrofonu ileride uçurup koyunlar mi uçurup ben yine yok oluyor sizler yok mu ileride mikrofonu da sizlerde gapiler hemen işte yaptı. Hop. Aralaşmalarda utkanımızda demek moddalarda agregat holatlarda jihatidan aralaşmalarni iki xilga bo'lganmiz. Gamogen, gitrogen aralaşmalar. Yani gamogen bo'lsa bu bir jinsli aralaşmalar. Masalan, eritma, chin eritmani bunga misol qilsak bo'ladi. Gitrogen sistemalarga masalan dag'al dispers sistemalar. Yoki demek agregat holatlari har xil bo'lgan moddalarni aralashmasini keltirish mumkin. Endi biz shu paytgacha kimyoviy muvozanatni o'tganimizda eritmadagi 3ta kimyoviy muvozanatni o'tdik. Demak, kislota asos muvozanati, kompleks hosil bo'lish muvozanati va oksidlanish qaytarilish muvozanatini o'tdik. Bu uchalasida ham demak, reaksiyaga kirishayotgan moddalar ham, hosil bo'layotgan moddalar ham o'sha eritma jinsida, ya'ni agregat holatida bo'ladi, suyuq holatida. Ya'ni ionlangan holatida bo'ladi. Getiragen muvozanatda esa sistemada, ya'ni eritmada suyuq, ya'ni erigan zarrachalardan tashqari erimagan zarrachalar ham bo'ladi. Biz erimaydigan moddalarni biz nima deymiz? Cho'kma. To'g'rimi? Erimagandan keyin sistemadan cho'kadi. Mana shu cho'kma hosil bo'lish muvozanati desa ham bo'ladi. Demak, getiragen muvozanatni cho'kma hosil bo'lish yoki cho'kmaning erishi. Ikkala jarayonni o'rtasidagi muvozanat. Xo'p, nimalarni o'rganishimiz kerak? Demak, reja, dinamik muvozanatdagi sistemalar, eruvchanlik ko'paytmasi nima ekanligini gaplashamiz. Cho'kish va erish jarayoniga masala ta'siri qonuni qo'llanilishi, eruvchanlik ko'paytmalari va ular orasidagi bog'lanishni ko'rib chiqamiz. Eruvchanlik ko'paytma va eruvchanlik orasidagi bog'lanish, eruvchanlik ko'paytmasi va Gibbs standart energiyasi orasidagi bog'lanish, ya'ni o'zgarishi orasidagi bog'lanish va cho'kmani tushish sharoiti. Bunga nimalar ta'sir qiladi? Bir ismli ionning va begona ismli ionlarning ta'sirini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Kam eruvchan. Aytaylik, metal, metal P indeks va kislota qoldig'i, tuz desak, kam eruvchan birikmalar asosan ko'proq tuzlar bo'ladi. Kislotalardan kam eruvchan birikmalar, kam eruvchan kislotalar sanoqli. Shuning uchun M, demak M va X ionlar indekslarda P va Q. Birikma o'z to'yingan eritmasi bilan muvozanatda bo'ladi. Bu qarang, to'yingan eritma nima, o'ta to'yingan eritma nima va to'yinmagan eritma nima? Buni bilish uchun mikrofonlarni o'chirib chiqaman ekan. Ba'zi nimalarda hali ham haligi mikrofonni yoqmagan, ovozni yoqmagan, meni eshitmayapti demak ular. Ularning mikrofonini men o'chira olmayman, chunki mikrofon o'zi ishlamayapti. Xo'p, demak, mana shu to'yingan, o'ta to'yingan va to'ymagan eritmalar haqida.
to'yinmagan eritma deb, demak, erish chizig'i bor, erish chegarasi bor. Har qanday erituvchi ma'lum bir moddani ma'lum bir temperaturada ma'lum miqdorda eritadi. O'sha miqdor erish chegarasi deyiladi. Bu miqdor nimaga bog'liq? Bu miqdor erituvchining tabiatiga bog'liq, erigan moddaning tabiatiga bog'liq va temperaturaga bog'liq. Demak, ba'zi moddalar ba'zi erituvchilarda yaxshi eriydi. Boshqa ba'zi bir tabiatli erituvchilarda yomon eriydi. Bu erituvchilarni ko'proq qutubli va qutubsiz erituvchilarga bo'lish mumkin. Masalan, suv aksariyat sistemalarda erituvchi sifatida suv ishlatiladi. Suv bu qutubli erituvchi hisoblanadi. Chunki suv molekulasini biz bilamiz, kislorod, ikkita vodorod bog' burchagi 104.5 gradus bog' burchagida bo'ladi. Ya'ni molekulani bir tomoni kislorod tomon manfiy, ikkinchi tomoni vodorodlar tomon musbat bo'ladi. Ana shu dipol, ya'ni ikkita qutub paydo bo'ladi. Molekula qutubli. Demak, erituvchi molekulasi qutubli bo'lsa, mikrofoningizni yoqib o'chiryapsiz. Karimova, Toshkentboyevalar. Xo'p. Ana shu qutubli molekulalardan iborat erituvchilarni qutubli erituvchilar deyiladi. Endi molekula qutubsiz bo'lsa, ya'ni zaryad taqsimoti juda ham kam taqsimlangan bo'lsa, yoki bo'lmasam deyarli qutubsiz kimyoviy bog'lanish, kovalent bog'lanishdan iborat bo'lsa, masalan, uglevodorodlar, to'yingan uglevodorodlar suyuq holatda erituvchi bo'la oladi va ular qutubsiz erituvchi deyiladi. Nima uchun? Molekula nosimmetrik bo'lishi mumkin, lekin o'sha nosimmetrik molekuladagi atomlar o'rtasidagi zaryad taqsimoti juda kuchsiz taqsimlangan. Masalan, uglerod vodorod o'rtasida bog' deyarli qutubsiz deyish mumkin. Chunki uglerodni nisbiy elektromobilligi 2.5 ga teng, vodorodni 2.1 ga teng. Bu zaryad taqsimoti mana shu atomlarning elektromobilligiga bog'liq. Qancha katta farq qilsa, shuncha zaryad taqsimoti kuchli bo'ladi. Qancha kichik farq qilsa, zaryad taqsimoti kuchsiz, demak, zaryadlanish, ya'ni qutublanish kuchsiz bo'lgani uchun bunday molekulalar qutubsiz deyiladi. Endi qutubli molekulalar qutubli molekulalarda yaxshi eriydi, qutubsiz molekulalar qutubsiz molekulalarda yaxshi eriydi. Demak, qutubli qutubsizda yoki qutubsiz qutublida erishi qiyin bo'ladi. Shuning uchun biz aytyapmiz, erigan moddani tabiati, erituvchini tabiati va temperatura. Demak, tabiat deganda mana shuni tushunib olsak bo'ladi, qutubli yoki qutubsizligiga qaraladi. Endi temperatura, harorat, o'sha har qanday jarayonni, masalan, parchalanish jarayoni desak bo'ladi, erish jarayonini, ya'ni qattiq holatda turgan, bir-biri bilan mustahkam ion bog'lanishga ega bo'lgan yoki qanaqadir molekulalararo ta'sir bilan bog'lanish hosil qilib qattiq holatda turgan moddani erituvchi sistemasiga tushirganda erituvchilarni ta'sirida mana shu zarrachalar bir-biridan bog'i uziladi. Mana bu jarayon dissotsiyalanish ham deyiladi yoki erish jarayoni deyiladi. Mana shu jarayonda ya'ni parchalanishga o'xshash jarayon. Va bu parchalanish, har qanday parchalanish jarayonida temperatura haliga to'g'ri proporsional bo'ladi o'sha parchalanish jarayonining yo'nalishiga. Ya'ni temperaturani qancha oshirsak, shuncha, demak, yordam beradi u bog'ni uzilishiga va erish jarayoniga. Demak, ana shu chegara, erish chegarasi degan chegaramizda past bo'lsa, masalan 100 gram eruvchanlik ko'paytmasi degan eruvchanlik koeffitsienti deganda biz 100 gram erituvchida ma'lum temperaturada, o'sha temperaturada erishi mumkin bo'lgan maksimal miqdorni aytamiz gramda. Ya'ni chegarani aytamiz. 100 gram erituvchi ma'lum bir miqdorda o'ziga erita oladi. Aytaylik 35 gram, aytaylik natriy xlorid eriydi 20 gradusda, 20 gradus Selsiy temperaturada 35 gram natriy xlorid 100 gram suvda eriydi. Agar biz 30 gram natriy xlorid eritsak nima bo'ladi? Bunday eritma to'yinmagan eritma deyiladi. Ya'ni yana 5 gram erishi mumkin, hali chegaraga yetib bormadi. Mana shu eritma to'yinmagan eritma deyiladi. Endi biz 35 gram eritsak, rosa o'sha sig'imda eritdik. Bunday eritma to'yingan eritma deyiladi. Bundan oshig'i erimaydi, to'ydi bu. To'yindi. Agar biz 40 gram solsak, eritsak emas, 35 gram eriydi, qolgan 5 grami nima bo'ladi? Cho'kmaga tushadi.
erimagan holatda bo'ladi. Bunday sistemani, bunday eritmani biz o'ta to'yingan eritma deymiz. Biz yana inorganik birikmalar kimyosi mavzusi, inorganik kimyo mavzusidan bir takrorlashib oldik. Ya'ni gitrogen sistemani tushunib olish uchun takrorlashib oldik. Yana shunday birikmalar borki, erituvchilarda erishi qiyin bo'ladi. Ya'ni eruvchanlik jadvali borida esingizda bo'lsa, kationlar, anionlar qo'yiladi, tutashgan joyiga E deb qo'yadi, yoki Q, yoki O qilib qo'yadi, yoki minus qilib qo'yadi. E eriydi, yaxshi eriydi. O oz eriydi, Q qiyin eriydi, ya'ni cho'kma, minus deb qo'ysa, bunday modda, demak, o'sha erituvchida mavjud emas yoki to'la gidrolizga uchrab ketadigan modda. Endi shunday eritmalar borki, o'sha qiyin eriydigan eritmalar. Qiyin eriydigan moddalar nima bo'ladi? Qiyin eriydigan moddalarni, demak, sistemasida, ya'ni erituvchi bilan holatida mana bunday muvozanat bo'ladi. Muvozanatda, demak, qattiq holatdagi birikma va dissotsiyalangan holatdagi, ya'ni erigan holatdagi zarrachalar. Mana bu koeffitsiyentlar, demak, tenglashda indekslardan olinyapti. Demak, mana bu M, X bular erigan holatdagi, boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, dissotsiyalangan ionlar bo'lsa, dastlabki holati bu, demak, qattiq holatdagi erimagan, ya'ni cho'kma holatda. Demak, cho'kma bo'lsa ham, qiyin erisa ham baribir eriydi. Juda oz miqdorda bo'lsa ham eriydi. Ana shu erish jarayoni, siz eritmani ma'lum bir qismida erish jarayoni ketsa, qattiq holatdan suyuq holatga o'tib, suyuq holatdan dissotsiyalanish, ionlarga ajralish jarayoni ketadigan bo'lsa, boshqa bir sistemasida o'sha ionlar qayta bitib, cho'kma hosil bo'lish jarayoni ketadi. Va mana shu jarayon doimiy muvozanatda turadi. Ana shu muvozanat konstantasi nimadan iborat? Demak, termodinamik konstantasi. Mana bu 0 qo'yilyapti konstantaga, bu termodinamik konstanta. Bunda aktivliklar hisoblanadi, ha? Demak, har bitta zarrachaning aktivliklari koeffitsiyentlar darajasiga chiqadi. Pastda, demak, qattiq holatdagi moddaning aktivligi. Qattiq moddaning aktivligi doimiy, ya'ni bo'lgani uchun, ya'ni uning konsentratsiyasi boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, doimiy bo'lgani uchun u bu tomonga o'tib ketadi-da. Natijada mana shu ionlarni aktivliklarining ko'paytmasi, dissotsiyalangan ionlarning, mana bu M ning aktivligi, bunisi X ning aktivligi. Ko'paytmasi, mana bu konstantani doimiyni doimiyga ko'paytirsak nima bo'ladi? Ya'ni doimiy chiqadi. Konstantani konstantaga ko'paytirsak, konstanta chiqadi. Demak, bu konstantani biz eruvchanlik ko'paytmasi deymiz. Ruschasiga PR deb belgilanadi, proizvedeniye растворимости. Ya'ni kimdir ruscha ma'lumotlardan foydalanayotgan bo'lsa. Demak, bunday usul bilan hosil qilgan muvozanat konstanta eruvchanlik ko'paytmasi deyiladi va EK, ya'ni termodinamik eruvchanlik ko'paytmasi deyiladi. EK 0. Nima uchun biz zarrachalarni aktivliklaridan foydalanyapmiz? Xo'p, ionlar aktivligini ularning konsentratsiyasiga bog'liqligini e'tiborga olsak, konsentratsiya, demak, aktivlik nima edi? Konsentratsiya ko'paytirilgan aktivlik koeffitsienti. Uzr, tinmaydan dondan dond qilsa men majbur bo'lamiz ekan qarashga. Xo'p, iltimos, dars bo'layotgan paytda nima bo'lsa ham Telegramga yozmanglar. Mana shu yerda mikrofonni ochib gapirsanglar bo'ladi. Yoki agar umuman meni ovozim kelmay qolsa, kutib tursanglar, ovozim yetib oladi, ya'ni tezlashib turib yetib oladi agar internet muammo bo'lsa. Ovozim uzilib qolsa. Demak, agar biz aytdik, aktivlik koeffitsienti bu analitik konsentratsiya ko'paytirilgan aktivlik koeffitsientini analitik konsentratsiyaga ko'paytirsak, ya'ni aktivlik kelib chiqadi. Ya'ni mana aktivlikning o'rniga analitik konsentratsiya va aktivlik koeffitsientini qo'yish mumkin. U holda nima bo'ladi? Analitik eruvchanlik ko'paytmasiga teng. Mana bu konsentratsiyalar, muvozanat konsentratsiyalarini o'zidan foydalansak, ya'ni aktivlik koeffitsientini hisobga olmasak, bu bunday eruvchanlik ko'paytmasi analitik
ya'ni eruvchanlik ko'paytmasi yoki konsentratsion eruvchanlik ko'paytmasi deyiladi. Xo'p, konsentratsion eruvchanlik ko'paytmasida ko'pincha ion kuchi hisobga olinmaganda ishlatiladi. Agar ion kuchi berilsa, avval ion kuchidan aktivlik koeffitsienti hisob aktivlik koeffitsienti hisoblanadi va termodinamik eruvchanlik ko'paytmasi chiqariladi. Agar ion kuchi emas, ion kuchi berilmasdan faqat konsentratsiyani o'zi beriladigan bo'lsa, u holda demak, konsentratsion eruvchanlik ko'paytmasida foydalanish mumkin bo'ladi. Xo'p, konsentratsion eruvchanlik ko'paytmasining ion kuchi bilan bog'liqligi qanday hisoblanadi? Mana konsentratsiya eruvchanlik ko'paytmasi bu yerda kirilcha ishlatilgan formulada. Mana bu demak, termodinamik eruvchanlik ko'paytmasi plus haligi Debye-Hückel formulasi. Ya'ni birga to'la aktivlik koeffitsienti ion kuchidan aktivlik koeffitsientiga o'tib olinadi. Mana bu Debye-Hückel formulasi qo'shilyapti-da va natijada demak, analitik yoki konsentratsion eruvchanlik ko'paytmasi kelib chiqadi. Xo'p, mu 0 ga teng bo'lganda, ion kuchi 0 ga teng bo'lganda, konsentratsion eruvchanlik ko'paytmasi doim termodinamik eruvchanlik ko'paytmasiga teng bo'ladi. Bu holda to'yingan eritmaning eruvchanligi, ya'ni yana bitta tushuncha ketyapti. Demak, eruvchanlik koeffitsienti bor, eruvchanlik ko'paytmasi bor va eruvchanlik bor. Farqlab olish kerak. Bu uchalasi 3 xil tushuncha. Eruvchanlik koeffitsienti nima? Buni yozib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. 100 gram erituvchida, ma'lum temperaturada 100 gram erituvchida erishi mumkin bo'lgan maksimal modda massasi. Mana bu eruvchanlik koeffitsienti deyiladi. Bu ham EK ga o'xshayapti-da. Eruvchanlik ko'paytmasi nima? Eruvchanlik ko'paytmasi o'sha oz eriydigan, qiyin eriydigan moddaning to'yingan eritmasidagi konsentratsiyalarning ko'paytmasi. Buni hozir hisoblashni ko'rdik. Eruvchanlik nima? Eruvchanlik oz eriydigan moddaning erigan miqdorini mol litrdagi ifodasi, ya'ni qancha konsentratsiya mol litrda erigan. Dissotsiyalangan yonlar emas. Moddaning o'zini. Erigan moddaning o'zini. Domlaning ovozi kelmayapti degan odam, mana o'zingiz ovozingiz kelyapti. Mikrofonni o'chirib qo'ying. Xo'p. Demak, buni ham hisoblash mumkin aka. Eruvchanlik koeffitsientidan foydalanib, eruvchanlikni hisoblash mumkin. Bunda qanday qilinadi? Eruvchanlik nima? Bu o'sha erigan MR, x kub, mana shu birikmani mol litrdagi ifodalangan konsentratsiyasi, ya'ni. Mana eruvchanlik ko'paytmasi, demak, shularga teng bo'lsa, har birini, har biridan mana bundan dissotsiyalanganda, demak, Rta m va qta x chiqadi. Agar shularni, demak, boshlang'ich holatiga qaytaradigan bo'lsak, ya'ni nima bo'lyapti? m demak, nima bo'lyapti? Buni yozib tushuntiray. Qiynalib ketaman shu slayddan tushuntirsam, yozib tushuntirganim yaxshi. Keltirib chiqarish kerak. Xo'p, birikmamiz. M R X Q M pi R X Q dissotsiyalanganda nima bo'lyapti? Demak, P ta M zaryadlarni hisobga olmayapmiz. Q ta X hosil bo'lyapti. Bu degani, mana bu S bo'lsa, S, ya'ni 1 mol desak, 1 mol desak, mana bu P mol bo'ladi, bunisi Q mol bo'ladi. To'g'rimi? Agar mana buni s desakchi, p ni s ga ko'paytirib 1 ga bo'lamiz. Nima bo'ladi? P s bo'ladi. A bunisichi q s bo'ladi. Ya'ni mana bu indeks koeffitsientga chiqyaptimi? Mana bu mol miqdorini shunga ko'paytirilganiga teng bo'ladi. Agar biz eruvchanlik ko'paytmasini lotincha yozish kerak ekan sizlarga. Eruvchanlik ko'paytmasi teng desak, mana m p ko'paytirilgan x q bo'lsa, m ni o'rniga qo'yaman. Nima bo'ladi? P s qo'yiladi. P s.
Köpaytır. Ha, P S'nin ikinci derecesi mi? Maz derecesi mi? P derecesi. Köpaytırılgan ne bula dendi? Q S koyuladı. X doğumluge Q S koyuladı. Q köpaytırılgan S derecede Q. Eğer şu yerden demek S ne? Kaustan taşkarıge çıkarsak ne buladı? S P plus Q derecede. Kaust içinde P'ni P derecesi köpaytırılgan Q'nu Q derecesi kalır. Yani bana bu S'ler çıkıp etti. İkala S. Kaustan taşkarıge çıkıp etti. O halde ne buladı? S P plus Q derecesi teng buladı. Bana bu bir dakika buluş bulup ötüp etse. EK taksım P'ni P derecesi Q'ni Q derecesi. Bana bu buluş bulup ötüp etse. Yani bana bunu ildizden çıkarırsak S'nin uzunluğunu tapış gerekiyor. Yani EK'dan eriçenlik köpaytmasından biz eriçenlikini uzunluğunu tapışımız gerekiyor. Eriçenlikini tapış için demek ildiz çıkarıladı. İldiz kanaka P plus Q'dan ildiz var. Eriçenlik köpaytması. Yana kirilce götü kütüyüm olsun. Eriçenlik köpaytması. Taksım P'ni P derecesi Q'ni Q derecesi teng bo'ladi. Bunu misol bilan ishlaylik. Masalan, aytaylik, kumush oksalatni eruvchanlik ko'paytmasi berilgan. Bu slaytimizda bor edi, eruvchanlik ko'paytmasi. Mana 3.5 10 derajasi minus 11. Hop, 3.5 10 derajasi minus 11 bo'lsa hop, yani indekslarımız ne çıkıyor? Kümüşte tayda iki turptu. Ha, aksalatta tayda bir turptu. Yani aksalat bitti. C2 atör bu aksalat. Bana bu türde yani indeksi de hesaplamıyla. C2 atör aksalat iyonunu indeksi bir geteyin. Demek P 2 geteyin, Q bir geteyin. Bundan S topamız. S teyin, eriçenlik köpaytması. Ha? Bana bu ildiz de olamız. İldiz kanaka boladı. 2 plus 1 boladı. Yani indekslarda yığındısı. 2 plus 1 bosa, endi pasta 2'ni 2. derecesi köpaytırılgan 1'ni 1. derecesi. Ornaga koyamız. Demek kub ildiz 3.5 10 derecesi minus 11 taksım 2'ni İkinci derecesi. Yani birini birinci derecesi var. Köpaytırganımız var. Var mı kıymet özgermeydi. Yani şimdi sablayalım. Hop. Minge kereyi buladı. Ayım. Non. Ne çöpü geldi. Kalkülatör kereyi buladı. Özger. Hop. 3.5 10 derecesi minus 11. Hop. Bunu işleş gereken. Hop. 3.5 ha? Köpaytıramız 10 derecesi minus 11 ge. Astagfirullah bu ne diyor? Hop, bu ne yapalımız? 10 derecesi şu hiç bana şu kalkülatörler gibi hiç organ almadım da. Başka kalkülatör nasıl geldi? Ben şundan faydalanayım. Hop. 3.5 5 10 derecesi kaysaydı 10 derecesi minus 11 yok de
Juda qiynalamanda shu kalkulyator. Biz haliga o'zimizni kalkulyatorga o'rganganmiz. 3.5 ko'paytiramiz. 10 darajasi -11 ga. Xo'p, qavsga olamiz ekan voy. Bermasang qiymatda. Xo'p. 3.5 e -11 bo'lar ekan. Ha. Bo'lamiz. 4 ga, ha? 2 ning kvadrati 4. Chiqyapti. Demak 875 10 darajasi -12 chiqyapti. Endi bundan 3 ildiz olamiz. Kub ildiz mana. Kub ildiz. Agar boshqa raqamli ildiz oladigan bo'lsak, mana bu tugmachadan foydalanamiz. Demak, kub ildiz olsak, kelmayam qoldi. Nima kelmayapti? Voy. Gapingiz eshitilib qolyapti, mikrofonni o'chirib qo'ying. Xo'p, 2.06 10 darajasi -4 chiqdi. Demak, ha? 2.06 10 darajasi -4 mol taqsim litr ekan. Mana bu, demak, erigan kumush oksalat moddasining hali dissotsiyalanmagan deb turib tasavvur qilamiz, ha? Umumiy maliar konsentratsiyasi. Qarang, qanchalik kichkina maliar konsentratsiyasi. Endi massasini topish kerak bo'lsa, demak, maliar massasini ko'paytirsak, massasi ham chiqadi. Ya'ni 1 litr sistemada eritmadagi moddani, erigan moddaning massasi chiqadi. Mana bu, demak, eruvchanlik bilan eruvchanlik ko'paytmasi o'rtasidagi bog'lanish. Xo'p. Keyingisi, cho'ktirishchi eruvchanlik ko'paytmasi va gipsli standart energiyasining o'zgarishi. Xo'p, cho'kma hosil bo'lishi va cho'kmaning erishi bir-biriga teskari proporsional. Biz bilamiz buni. Ya'ni cho'kma hosil bo'lishi bu ionlarning bir-biriga birikib cho'kma hosil bo'lish jarayoni bo'lsa, cho'kmaning erishi bu cho'kmadan erigan holatga o'tib, uni dissotsiyalanish muvozanat. Bu ikkalasi bir-biriga teskari va qayta jarayon. Cho'kmaning hosil bo'lishida gips standart energiyasi o'zgarishi, ya'ni erishni teskarisi. Ha? O'zgarishi kam eruvchan birikma ekasi bilan quyidagi, demak, bir bog'lanadi. Ya'ni eruvchanlik ko'paytmasiga gips standart energiyasi teskari proporsional. Gips standart energiyasi cho'kma hosil bo'lish reaksiyasini, ya'ni gips erkin energiyasi bo'lsa, gips erkin energiyasi nima degani o'zi? Ya'ni reaksiya mahsuloti gips erkin energiyalarning yig'indisidan dastlabki moddaning gips erkin energiyalarini ayirmasi, mana bu reaksiyaning gips erkin energiyasining o'zgarishi deyiladi. Bu nimani beradi? Agar gips erkin energiyasi qiymati manfiy chiqadigan bo'lsa, demak, bu muvozanat o'ngga siljiydi. Agar musbat chiqadigan bo'lsa, demak, bu muvozanat chapga siljiydi degan narsani beradi. Ya'ni buni tushunmagan bo'lish mumkin, gips standart energiyasini nima ekanligini buni fizikada o'rganasizlar. Ana shu qiymat, demak, 0 bo'lsa muvozanat holat. Minus bo'lsa muvozanat o'ngga siljigan, plus bo'lsa muvozanat chapga siljigan. Mana shu xulosani chiqarish uchun hisoblanadi asli gips erkin energiyasi. Xo'p. Demak, mana bu formuladan biz natural logaritmdan only logaritmga o'tadigan bo'lsak, bunda 2.303, ha, koeffitsient bo'ladi va eruvchanlik ko'paytmasini, demak, bu tomonga o'tkazadigan bo'lsak, mana bu yerda g0 bo'lib qoldi. Bu yerda aslida eruvchanlik ko'paytmasi bo'ladi. Eruvchanlik ko'paytmasining logaritmi teng, demak, gips standart energiyasi taqsim 2.303 RT. Ya'ni temperaturaga bog'liq, temperatura 298 gradus bo'ladigan bo'lsa va R bu universal gaz doimisi 8.31 bo'ladigan bo'lsa, mana bu qiymat o'zgarmas bo'ladi. Va gips standart energiyasi qandaydir miqdorda, demak, logaritm eruvchanlik ko'paytmasiga bog'liq. Ya'ni eruvchanlik ko'paytmasidan gips standart energiyasini hisoblash mumkin yoki gips standart energiyasidan eruvchanlik ko'paytmasini hisoblash mumkin mana shu formulalar. Xo'p, cho'kmani tushish sharoiti. Cho'kmani tushishi nima degani? Ya'ni u cho'kma hosil bo'ladimi? Ma'lum bir konsentratsiyalarda boshlanish moddalar qo'shilsa yoki hosil bo'lmaydimi? Mana shu savolga javob topishimiz kerak. Ya'ni bizda ba'zan cho'kma hosil bo'lmasligi kerak, ha? Jarayonda cho'kma bo'lmasin, cho'kma tushmasin.
sistemada moddalarimiz tursin, cho'kmaga tushib ketmasin. Qanday qilsak cho'kmaga tushmaydi. Bilishimiz kerakmi qonuniyatini? Yoki shunday holat bo'ladiki, bizga to'la cho'kmaga tushishi kerak. Ajratib olishimiz kerak sistemadan, cho'kmaga tushirishimiz kerak. Cho'kmaga tushirishni nima qilamiz? Buning uchun demak, ruchanlik ko'paytmasa qoidasini bilishimiz kerak. Bu qoida nima degan? To'yingan eritmaning ionlar aktivliklari, ya'ni konsentratsiyalari, ne tegishli darajada doimiy saqlash xossasiga eruvchanlik ko'paytmasi qoidasi deyiladi. Demak, ya'ni erish jarayoni bilan cho'kmaga tushish jarayoni muvozanatda turgan holatda erigan moddaning ionlarini konsentratsiyalari o'zgarmas holatda turadi. Mana shuni saqlashga harakat qiladi. Leshatelli prinsipi. Muvozanatni biz o'z o'ngga siljitadigan bo'lsak, o'ngga siljitish faktorini ta'sir qiladigan bo'lsak sistemaga muvozanat shu sistemani chapga siljitish faktoriga. Ya'ni o'sha biz faktorni kamaytirishga harakat qilamiz. Biz chapga siljitamiz desak, u faktorni kamaytirib o'ngga siljitishga harakat qilamiz. Ya'ni o'sha eruvchanlik ko'paytmasligi ionlarning ko'paytmasi, konsentratsiyalarning ko'paytmasi o'zgartirmaslikka harakat qiladi doim o'ngga. Demak, mana shunga mana shundan katta bo'lib ketsa, kichraytirishga harakat qiladi. Qanday qilib kichraytiradi? Oshchasini bir aytirib cho'kmaga tushiradi. Kichik bo'lsa, kattalashtirishga harakat qiladi. Ya'ni eritishga. Nariyoqda erimagan modda bo'lsa, erimagan moddadan eritishga harakat qiladi. Mana shuni qoidadan bilib olishimiz kerakki, agar biz real sharoitda eritgan moddamizdan hosil bo'ladigan ionlar konsentratsiyasining ko'paytmasi, buni ion ko'paytmasi deyiladi. Ion ko'paytmasi eruvchanlik ko'paytmasidan katta bo'lsa, cho'kma tushadi. Ya'ni oshchasini biriktirib cho'kmaga tushiradi sistema. Agar ion ko'paytmasi kichik bo'lsa eruvchanlik ko'paytmasidan, u holda cho'kma tushmaydi, ya'ni eriydi. Teskarisi. Demak, eruvchanlik ko'paytmasi qoidasiga muvofiq tegishli darajada ionlar aktivliklari ko'paytmasi berilgan haroratda jadvaldagi eruvchanlik ko'paytmasidan katta bo'lgan eritmalarda eritmalarning bo'lishi mumkin emas. Ya'ni bu ilmiy yozilgan, men hozirga aytgan gap. Demak, o'sha eruvchanlik ko'paytmasi qoidasiga muvofiq ionlarning aktivliklari ko'paytmasi yoki konsentratsiyalarining ko'paytmasi eruvchanlik ko'paytmasidan katta bo'lmasligi kerak. Ya'ni hisoblaganimizda katta bo'lishi mumkin, lekin real sharoitda katta bo'lmasligi kerak. Nimaga? Katta bo'lsa oshiqcha qismini darrov cho'kmaga tushirib, o'shunga teng. Oshiqcha bo'lsa, demak cho'kmaga tushadi deb javob beramiz. Bu masalalar bor. Ya'ni testlarda bor bunday masalalar. Cho'kmaga tushadimi? Yoki cho'kmaga tushmaydimi degan savollar beriladi. Misol uchun mana bariy sulfatni eruvchanlik ko'paytmasi berilyapti 1.1 10 darajasi minus 11. Mana shundan foydalanib, demak, misol ko'raylik. Nima deyilyapti? Hop, familiyalarni chatga yozish shart emas. Sababi men hozir oxirda nima qilaman? Xo'p. Ya'ni eruvchanlik ko'paytmasi deyilyapti. Bariy sulfatning eruvchanlik ko'paytmasi nechaga teng ekan? Shunaqa esimdan chiqib qoladi. 1.1 10 darajasi minus 11 ga teng ekan. Minus 10, minus 10. 1.1 10 darajasi minus 10. Endi bizga berilsin, aytaylik, bariy xloritni konsentratsiyasi, konsentratsiya bariy xlorid, aytaylik, 2.10 darajasi minus 3 mol tasim litr konsentratsiyasi va unga qo'shilsin natriy sulfat, natriy sulfat qo'shilyapti. Ya'ni qo'shilgandan keyingi sistemadagi konsentratsiya aytaylik 3.10 darajasi minus 6 mol litr bo'lsin. Shunda cho'kma tushadimi, yo'qmi degan savol. Demak, ion ko'paytmasini hisoblaymiz. Ion ko'paytmasi, ya'ni ionlarning aktivliklari yoki konsentratsiyalarining ko'paytmasi. Demak, bariy xlorid to'la desa sanalatda bariy ionning konsentratsiyasi 2.10 darajasi minus 3.
bari 2 plus iyonun konsentrasiyasi 2.2 derecesi minus 3. Sulf, natriy sulfat ham to'la disotsionatda sulfat iyonining konsentratsiyasi 3 derecesi minus 6 ga teng maliyarga. Demek bu ikkala iyonni konsentratsiyalarini ko'paytmasini hisoblaymiz. 2 derecesi minus 3 ko'paytirilgan 3 derecesi minus 6. Ne chiqadi? 6 derecesi minus 9 chiqadi. Eruvchani ko'paytmasi qancha edi? 1.1 10 derecesi minus 10. Demek bunda sisteme to'yingan eritma mavjud bo'lishi mumkin emas. Nima uchun? İyon ko'paytma katta bo'lyapti eruvchani ko'paytmasdan. İyon ko'paytma agar katta bo'lsa eruvchani ko'paytmasdan bu holda nima qiladi? Demek oshiqcha miqdorda iyonlar. Bu oshiqcha miqdordagi iyonlar o'zaro birikib cho'kmaga tushib ketadi. Demek nima bo'lar ekan? Cho'kmaga tushadi. Ana. Ya'ni ha, cho'kmaga tushadimi desa, ha deb javob beramiz. Agar mana bu ion ko'paytma, hisoblagan ion ko'paytmamiz eruvchanlik ko'paytmasidan kichik bo'lganda edi, cho'kma eriydi dedik. Ha? Agar ion ko'paytmasi eruvchanlik ko'paytmasiga teng bo'lsa, men yana kelichada yozayapman, tushunyapsizlar, eruvchanlik ko'paytmasi. Ya teng bo'lsa, u holda sistema to'yingan bo'ladi. To'yingan eritma bo'ladi. Ya'ni muvozanatda turgan to'yingan eritma. Mana shuni hisoblashimiz kerak. Ion ko'paytmasini hisoblashimiz kerak. Ionlarning konsentratsiyalarining ko'paytmasi. Bu yerda bariy sulfat formulasida indekslar ikkalasi ham bir bo'lgani uchun darajalarni hisobga olmadik. Agar masalan cho'kmada mana oksalatda, kumush oksalatida kumushda ostida indeks 2 bo'lgani uchun bu yerda kumushning konsentratsiyasining kvadrati ko'paytirilgan oksalat ionining konsentratsiyasi bo'lardi. Mana shuni ham hisobga olasiz. Hisoblay masala ishlayotgan paytingizda. Xo'p. Ana endi bu eruvchanlik ko'paytmasiga ta'sir qiluvchi faktorlar bor. Bu faktorlarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi bir ismli ion ta'siri. Bir ismli ion deganda, ya'ni cho'kma hosil bo'lish jarayonida qatnashayotgan ion konsentratsiyasining o'zgartirilishi. Boshqa shunga o'xshash, masalan, bariy sulfat cho'kmaga tushyapti, bunga bariy xlorid qo'shish bilan, bir ismli ion ta'sirini ko'rish mumkin yoki kumush masalada kumush oksalatga aytaylik natriy oksalat qo'shish bilan o'zgarishini hisoblash mumkin. Mana bir ismli ion ta'sirini ko'pgina miqdori cho'ktirish va ajratish usullari asosida yozadi deyapti. Va analitik kimyoda keng qo'llaniladi. Nima uchun? Aytaylik biz oksalat ion yoki kumush ionini to'la sistemadan eritmadan ajratib olmoqchimiz. Lekin biz cho'ktiramiz desek, nima bo'ladi? Kumush oksalatni ma'lum bir miqdor baribir erigan holatda turadi. O'sha erish muvozanatini chapga, cho'kma hosil bo'lish muvozanat tomoniga surish uchun Le Chatelier prinsipini qo'llaymiz. Nima qilamiz? O'ng tomonni moddalarining birortasini konsentratsiyasini ko'paytirsak, muvozanat chap tomonga siljiydi. Ya'ni o'sha konsentratsiyani kamaytirish tomonga siljiydi. Ya'ni kumush miqdori sistemada kamayib, to'la cho'kmaga tushishga harakat qiladi. Endi buning uchun kumush konsentratsiyasini ko'paytirmaymiz, chunki bizga kumush sistemadan chiqib ketish kerak. Nima qilamiz? Oksalat ionini qo'shamiz. Ya'ni eruvchan holatida oksalat ionini birikmalardan natriy oksalatni qo'shishimiz mumkin. Mana shu yerda, demak, ion kuchini avval hisoblab olinyapti. Demak, 0.2 ml bo'lsin natriy oksalat, chunki natriy oksalat erigan holatda bo'ladi va dissotsionatsiyalangan holatda bo'ladi. Zaryadlardan, konsentratsiyalardan foydalanib biz ion kuchini hisoblab oldik. 0.6. Bunda ion kuchidagi eruvchanlik ko'paytmasi 3.2 derajasi minus 10 ga teng ekan. 3.2 derajasi minus 10 ga. Mana hisoblab chiqarilyapti. Bu yerda hisoblash haligi formulamiz bordi-ku, Debye-Hückel formulasidan foydalanib turib, ion kuchidan foydalanib, ya'ni termodinamik eruvchanlik ko'paytmasini hisoblash bo'ladi. Mana shunday hisoblanyapti. Demak, muvozanat konsentratsiyasini ifodalarini EK ga qo'yib turib hisoblaymiz deyapti. Mana bu kumushning
konsentrasyasını x deb hisoblasak, u holda oksalat konsentrasyasi 0,2 plus yarım x bo'ladi. Nima uchun yarım x? Agar kumush x deb hisoblansa, u holda kumush oksalat ham x ga teng. Yarım x ga teng. Chunki ikkita kumush bor-ku, bitta oksalat, kumush oksalat tarkibida. Demak, oksalat ionining konsentratsiyasi 1/2x ga teng. 0,2 plus 1/2x, ya'ni kumush oksalatdan hosil bo'lgan oksalat ioni va natriy oksalatdan hosil bo'lgan oksalat ionining yig'indisi. Erichani ko'paytmasiga qo'yiladi. Kumush x, x ning kvadrati bo'ladi. 0,2 plus 1/x ning kvadrati mana bunga teng. Bu yerda x 0,2 dan juda ham kichkina son bo'lgani uchun biz mana 0,2 plus yarim x ni hisoblamayapmiz. Ya'ni 0,2x deb hisoblayapmiz. 0,2 mana x ni 0,2 ga teng deb olsak bo'ladi. Ya'ni mana bu nimadan. U holda eruvchanlik ko'paytmasi shunday bo'lyaptiki, x kvadrat ko'paytirilgan 0,2. Ya'ni mana bu 1/x ni bu yerda kvadrat bo'lmasligi kerakda, oksalat ionini mana bu kvadrat yo'q deb hisoblaysiz. 1/x juda ham kichkina hisoblangani uchun 0,2 plus 1/x ni 0,2 ni o'ziga teng deb olyapmiz. Mana bu ifoda kelib chiqadi. Yoki o'rniga qiymatlarni qo'yadigan bo'lsak, eruvchanlik ko'paytmasi 3,2 o'ndirjasini 10, bu termodinamik eruvchanlik ko'paytmasi. 0,2 bu demak o'sha formuladagi konsentratsiya va x kvadrat. Buna x ni hisoblasak, nima bo'ladi? Kumush ionining konsentratsiyasi 4^-5 mol litr bo'ladi. Boya hisoblaganimizda necha chiqdi? Mana hisoblaganimiz. 4^-4 kumush oksalatni hisoblaydik. 4^-4 chiqdi. Shunaqa chiqdimi? Yo'q, biz noto'g'ri hisoblab qo'ydik. Bizda 2.06^-4 chiqdi. Nima uchun? 3.5^. Bu yerda nima o'zgaryapti? Eruvchanlik ko'paytmasi qiymati o'zgaryapti. 3.2^-10 bo'lyapti. Shuning uchun, demak, 4^-4 mol litr chiqyapti. Bu nima degani? Aslida erishi mumkin bo'lgan, biz hisoblagan 2.06^-4 dan katta qiymat chiqyapti. Bundan ko'rinadiki, ion kuchiga nisbatan bir ismli ion sezilarli darajada katta ta'sir ko'rsatadi. Ion kuchi shunchalik o'zgartirmadi mana bu qiymatni. 3.5^-10 da endi 3.2^-10 bo'lib qoldi. Lekin bir ismli ion ta'siri mana bu qiymatni o'zgartirib yubordi va ko'p miqdorda kamroq miqdorda erishiga sabab bo'lyapti. Demak, EK qoidasi cho'ktiruvchi ion konsentratsiyasini ham hisoblashga imkon beradi. Ya'ni eruvchanlik ko'paytmasi qoidasi, haligi ion ko'paytma katta bo'lsa, kichik bo'lsa dedik-ku. Mana shu, demak, ion konsentratsiyasini ham hisoblashga imkon beradi. Bunda cho'ktiriladigan ion konsentratsiyasi berilgan son qiymatini tashkil etadi. Darsimiz tugab qopti. Bo'ldimi? Tugab qoldi. Eng qiziq joyiga yetganda. Xo'p. Demak, bu yerda asosiy narsa eruvchanlik ko'paytmasi bu ko'pincha spravochniklarda berilgan, mana shu spravochniklardan foydalanib eruvchanlik ko'paytmasi berilgan bo'lsa, undan eruvchanlikni topish mumkin mana bu formula bilan. Bunga misol ko'rdik. Yoki eruvchanlik ko'paytmasi qoidasi modda cho'kmaga tushadimi, tushmaydimi degan savolga javob. Mana shu cho'kmaga tushish muvozanatini o'ngga siljitish uchun yoki chapga siljitish uchun qanday omillar ta'sir qiladi? Bir ismli ion va ion kuchi. Buni ko'rib chiqdik. Ion kuchi ta'siri qanday bo'ladi-yu, bir ismli ion ta'siri qanday bo'ladi. Darsimizning asosiy mazmuni shulardan iborat edi. Demak, bizda 33'te iştirakçı bittesi uzun basan bittesi Muhammed Can Hımar Celal Damlaylar bose koyanlar 30 bitti talebe ben screenshot kılıp yapan mabodo yana janjal qilib yurmanglar, men yo'q ekanman, men bor ekanman deb, ha? Hop, bitta mana Redmi bor ekan.
Tanışkanımdan Hüseyin Mardent mi? Koyanlar hemen yaşlı familya isimleri bilen. Kiripte. Mırcalal, Mumuncanov, Domliler kirdi desem yok. Bu Mırcalal başka Mırcalal ki. Hop. Endi bemalol mikrofoningizni yopishlaringiz mumkin va menga qanaqa savolingiz bo'lsa, savolingizni bering. Nima joyini tushunmadinglar? Qaysi joyini tushunmadinglar? Qaysi joyini yaxshilab yana qaytarib tushuntirib bering. Ovozingiz. Buni yaxshi tomoni mana YouTube'da ketyapti. Shu ham testda bormi? Tushunmadim. Ovoz iskemay qoldi. Ovoz iskemay qoldi. Meni ovozim bormayaptimi? Internet sifati yo menda past bo'lishi mumkin yo sizda past bo'lishi mumkin. Menda yaxshi o'xshayapti internet. Domla ovoz uzilgani yo'q, ammo yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Ha, zo'r. Hop. Nima savollar bor? Yaxshi, zo'r bo'ldi, Domla. Rahmat, Domla, dars. Qanday darajada yaxshi? Ha, sizlarga ham rahmat. Shunaqa har zamonda bir. Ha, bo'ling, Domla, dars, rahmat. Vaqtini o'zgartirib qo'yapman har zamonda. Umuman ertalabdan beri darsim borligi esda yo'q. Shaharga chiqqandik. Qarasam uyga yetib kela olmayman, shuning uchun darrov e'lon qilib qo'ydimki, kechqurun 8 ga maqlamiz. Mana 7 da uje test ochildi. 9-chi mavzuni test ochildi. Testda muammo bo'lsa, Telegram orqali o'zimga yetib borasizlar, ha? Testni qaytdan ko'rsak bo'ladi, Domla? Platformada bizi platforma. Ha, menimcha siz universitetda o'qiysizmi, talabami? Rizayeva Nozima. Ha, ismingiz Redmi bo'lib chiqyapti-da. Ashuni yo'lni qimab, chat qimabmiz. Ha. Bo'ldi, chatda men ko'rdim. Rizayeva Nozima deb yozib qo'ygan ekansiz. Yaxshi. Demak, hammani bor yo'q qilib oldik. 35 ta bo'lib qoldi. Kim qo'shildi endi? Men ko'rmay qoldim, kimdir qo'shildi. Ha, Telegramga yozib qo'yasizlar kim qo'shilgan bo'lsa. Bunaqa qo'shib oxirda qo'shilib olish hisob emas ekan. Bir kimdir masalan chiqib ketib qaytib kirgan bo'lishi mumkin, mayli tushunamiz. Lekin iloji boricha darsni boshdan oxirigacha eshitish kerak. Agar o'sha paytda vaqt bo'lmasa, keyinchalik YouTube'dan ko'rib eshitib olsa bo'ladi. Mayli, agar menga savol bo'lsa. Boshdan oxirigacha kuzatyapsiz domlar darslaringizni. Ha, yaxshi. Faqat men banitsadaligim uchun yoqmadim. Ha. Yaxshi. Bu narsa yana testda ishlashingizda yana ham ko'rinadi. Ha, mana Mohinur Ismoilova meni familiyam chiqmadi-ku deb yozyapti. Mana endi chiqdi-da. Familiyangiz chatda yozdi. Men testga kira olmadim-da, Domla. Nima? O'tgan safar testga kira olmadim, men tushunmadim telefonda ko'proq nimani. Xo'p, o'tgan yili ishlatmaganmisiz platformani? Bu 2-yinchi yili platformani ishlatdim. Ishlatganman, endi qanday ishlatganman? Kod so'rabdan bo'lmayapti-da. Xuddi shu tizim, masalan, faqatgina bitta birinchi mavzuni testi ochiq turadi. O'sha birinchi mavzuni testini 2.8 5 ball maksimal bo'lsa, shundan 2.8 balldan yuqori ball olsangiz, keyin ikkinchi mavzu ochiladi. Olmasangiz, yana birinchi mavzuni yana bir marta imkoniyat beradi. Yana ishlaysiz o'sha testda. Ya'ni testni boshlash, o'zbekcha bo'lsa, vstupit test deysiz, ruscha bo'lsa, ha, bosib testni boshlaysiz, ishlab chiqasiz, 40 minut vaqt berilgan ko'pchiligiga. O'sha 2.8 ball, ya'ni 56% dan yuqori ball olsangiz, undan keyin ikkinchi mavzu ochiladi. Ikkinchi mavzu materiallarini ko'rib chiqib, videolarni ko'rib, materiallarni ko'rib, slaydlarni ko'rib, laboratoriyalarni ko'rib va undan keyin testga tushish kerak. Bekorga test oxiriga qo'yib qo'ymaganmiz.
avval ma'ruza qo'yilgan, undan keyin ma'ruzaning videosi qo'yilgan, undan keyin laboratoriya matni qo'yilgan, keyin laboratoriyaning videosi qo'yilgan, undan keyin test qo'yilgan. Har birini batafsil o'rganib chiqqandan keyin testga tushish kerak. Ko'pchilik nima qilyapti? Bo'ldi, ochildi, menga test ochildi deb turib, birdaniga testga kirib olyapti. Birinchi urinish uje zoya ketadi. Bunda. Ya'ni bilmagan testingizni qanday qilib ishlaysiz? Taxmin qilasiz. 4 minut, 3 minutda duplatib 20 ta testni taxmin qo'yapti-da. Natija 1 ball, 1.5 ball. Keyin ikkinchi marta yana boshlayapti, taxmin qilyapti, 3 marta qilganiki keyin davomlar, meni natijam bunday bo'lib qoldi deydi. Buni qilmanglar. Yaxshilab materialni o'rganib chiqib, undan keyin testga ishonch hosil qilasiz. O'rgandim. Men tushundim deganingizdan keyin testga kiring. Bu dekabrgacha ochiq hamma test. Yopilib qolmaydi test. Hijolat bo'lmanglar. Ya'ni ba'zi fanlardan ha, bir hafta ochiq turadi, bir haftadan keyin yopilib qolishi mumkin ba'zi fanlarda. Men unday qilmaganman. Dekabrgacha ochib qo'yib qo'ygan. Domla bitta ikkitasi yopilib ham qoldi-yu bizda. Analitikadami? Analitikada bo'lishi mumkin emas. Hammasini dekabrga, noyabrda oxiriga, dekabrga qo'yganman. Ya'ni yopilish masalan. U yopilib qolish qanaqa bo'ladi? 3 marta urinishdan keyin yopiladi. 4-chi urinish yo'q-da. Maksimal 3 marta urinish. Xo'p, vaqtimiz 1 soat bo'lib turasa. Ha? Tugatsak bo'ladi-da? Bo'ladi. Platformadan tushuntirish beryapman. Endi nimaday qilaman? O'sha Telegram gruppaga nima qilaman? O'sha platformani gapirgan qismimni ham alohida videosini tashlab qo'yaman. Har darsda. Ko'pchilikka o'shansi qiziqda. YouTube'dan boshlayapti-da, boshlab turib, familiyasini yozib qo'yib chiqib ketyapti-da, u asosiy gap qolib ketdi. Mayli, darsda eshitmasa. Platformadan foydalanish. Xo'p, sog' bo'linglar. Yaxshi dam olinglar. Keyingi darsimizda shanba kuni ertalabga darsliklar yo'qmi? Boshqa fanlardan dars qo'yilmadimi shanba kuni soat 8 ga? Yo'q. Shanba kuni ertalab soat 8 ga agar darsliklar bo'lmasa, amaliy dars. Dushanba kuni va'da bergandim, amaliy dars qilishda, amaliy dars qilamiz. Ya'ni kompleks hosil bo'lish muvozanatiga turli omillarda ta'siriga doir misollar ishlashni o'rganamiz. Demak, shanba kuni soat 8 ga qo'yamiz, agar boshqa dars bo'lmasa, men yana guruhga yana so'raligi apros beraman. Rozi bo'lsanglar, shu kuni o'tamiz. Xo'p, yaxshi dam olinglar. Rahmat, yaxshi dam olinglar. Rahmat, domla. Yaxshi dam olinglar. Xo'p. Qo'shdik.